Assalomu alaykum, to'rdagi barliq roman anglag'uchi do'stlar. Biz Misr yozuvchisi Ehson Abduquddus yozgan Yigit degan shundaq bo'lsa degan romanni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qismda muhitlarning uyiga bir mehmonning kelganligi, shu sababdan bir oila kishilarining sarosimiga tushgan yeri kelib to'xtagan edik. Endi davomini o'qiymiz. Hammaylarning ko'zlaridan ansizlik chiqib turadi. Har kimning qalasida har xil takliflar bo'lsa-mu, birarimi qarg'i kelmaydigandek edi. Hammaning biror ish qilg'usi keladi-yu, jur'at qilolmaydi. Mo'may yenik choy qilib, "Alloh, Alloh" deyotadi. Buvayning yuzidagi go'shlar bir yerga yig'ilib, g'alita tusga kirgan edi. İbrahimning o'ziga biror amal tepib berolmay, aloqzodlikka tushgan kishilarga ochchig'i kelyotadi. Shu xapalıqda birdilla tapancha yodiga keldi. U nima uchun tapanchasi bilan kelgan odamga hayva qilib qo'yib qochib ketmaydi? Nega qochsin mayli emasmi? Xiyolga tapancha kelishi bilanla u jiddilashib ketdi. Undaqda bu uyda men mülk olg'idek joy yo'q ekan-da. Muhit beshini ko'tarib va ko'p o'ylab topgan chorasini aytdi. Eng yaxshi joy bo'lxona. İbrahim shu yerga mülk olsin. Abdulhamdi u yerlarga berib yurmas. Hammaylan bir-biriga qarshi olgandan keyin tangla buvayga ko'z tikdi. Buvay xiqirgan ovozda: "Meningcha buningdan boshqa mol yo'q o'xshaydi", dedi. Andin o'tkir ko'zlari bilan İbrahimga yevitgandek alpozda olib Navalga shundoq dedi: "Naval, sen İbrahimni bolxonaga chiqib qo'y. Muhit, sen berib eshikni och." "Bo'ladi, ochqich nerda? Men eshikni ochqich bilan ochgandek bo'lay", dedi Muhit. Buvay divandagi yostiqning ostidan bir bog'lam ochqichni ilib berdi. "Yuring", dedi Naval İbrahimga va uni boshlab oshxonaga kirib ketdi. Boloxona degani oshxona uysisi bilan to'risi oralig'idagi kichkina bir joy edi. Naval kichkina shotini akilib, tomga yulab qo'yib İbrahimga "Chiqing", dedi. İbrahim shotiga chiqib etib so'radi: "Navra akangiz nima ish qiladi?" U Navaldan Navra akasining saqchi yoki o'zini qo'g'lab kelgan dushman emasligini anglab ko'nglini tindirmoqchi bo'lgan edi. U lukchak bir nima? O'qishni tuzuk o'qiy olmay bir shirkatda ishlayotdi. Bir yilcha bo'ldi, hadam Samiyani olaman deb og'zini tatiq qilib yuriydi, dedi Naval pichirlab. Ko'ngli o'rniga tushgan İbrahim balxonaga chiqdi va beshini ikki tizning orasiga ilib, zo'ngzuyib o'tirishga majbur bo'ldi. Naval shotini joyiga opirib qo'yib, chiroqni o'chirib etib chiqib ketdi. İbrahim ostidagi piyoz samsoqlarni bir chetga surib qo'ydi. Muhitning mehmonga qilgan gapi anglandi. "Saniya ketgandan keyinla ishni qulupla qo'ydigan bo'ldik." İbrahim og'aynisining aqlliqligidan xushal bo'lib, kulib qo'ydi va qorong'ulik ichida o'ziga tasalli berish uchun shuncha qilsa-mu, ammo piyoz samsoqlarning seriqmay hasallarning puruqi uningga orom bermadi. Milish bir narsa yuzi va bo'yniga tegib turadi. Putining yinida bir narsa midirlagandek bo'ldi. Choshqanmikin tang? Balki yili uni g'ajashqa tushar. Uning beli og'rib nafas elishi qiyinlashdi. Ko'zlari ichishib, chanoqlariga yosh to'ldi. Bu piyozning achchig'i emas edi. Uning rostla yig'lab ichini bo'shitib olg'usi kelgan edi. U yig'lasa o'z holiga, ziyonkashlikka uchraganligiga yig'laydi. U turmada yig'lamagan, chunki u chog'da o'ziga ziyonkashlik qilayotganlar uningga aydin edi. U ochiqini shulardan chiqara oladi. Biroq hozir İbrahim turmada emas. Şuna onunğa bütün jahon, hatto hozirgi holatimi onunğa ziyonkashlik qilayotgandek bilinadi. Afsus. Buni u o'zi tanlab oldi-da. Bir soat vaqt o'tdi. Bu bir soatning har bir minutini u kurash bilan o'tkazdi. U xapligi, ziyonkashlikka uchrash tufayli paydo bo'lgan ma'yusligi, yig'isi, seriqmay, piyoz, samsoqlarning puroqlaridan qutulishga tirishdi. U cho'ng eshikka mang'an oyoq tivishlardan sagaklashdi. Andin tashqarqi eshikning ochilishini anglandi. Orqadilla Naval kirib oshxonaning chirig'ini yondirdi. Uningga shotini qo'yib berib, "Tushing, u ketdi", deb pichirladi.
İbrahim tashqari eshikning yopilganligini nihoyat aniq anglab, ondan pastga tushdi-da, xuddi erkinlikka chiqqandek Navolning oldiga mangdi. U dahi koridorga chiqmagan edi. Tashqarqi eshik yana chekildi. İbrahim manga shundoq bilingandir deb o'yladi. Tuyuqsiz uning oldida bir yot odam paydo bo'ldi. U odam taajjub bilan uning sap soldi. Uning orqasida muhit haykallar qatib turardi. İbrahim xuddi o'q tegib ketishdan qochgandek ixtiyorsiz orqaga burilibla oshxonaga kirib ketdi. Hammaydan midir-sidir qilmay unsiz holda qetib qoldi. Jimjitlikni yot odam buzdi. U quvliq bilan hijiyib: "Kechiringlar, jurnalimni unutib qoptiman", dedi va mehmonxona uyga kirib, jurnal ko'targan holda chiqdi. Aloqzodlik chiqib turgan chiroylarga ko'z yugurtib makkorlik bilan "Xayri xo'sh", dedi. Uningga hech kim javob qaytarmadi. Umu javob kutmasdilla chiqib ketdi. İbrahim oshxonadan chiqdi. Uning chiroyi o'zgarib ketgan, qapoqlari yuragiga o'xshasha titrab turardi. U ansizlik chiqib turgan ko'zlarini savol tariqasida hammaylanga tikdi. İbrahim uydagilarning qanday qilishi to'g'riliq o'zi bilan maslahatlashishini kutdi. Uning Abdulhamdining qandaq odamligi, axloqi, xarakterining qandaqligi, o'zini saqchiga ma'lum qildigan qilmaydiganligini bilgusi keladi. İbrahim ulardan ikki eg'iz til ahonat bo'lsa-mu, mayli gap anglashga taqozo edi. U balki ko'nglidagi g'ashlik va ansizlikni yo'q qilib yetadigan gapni yoki zehnini ochadigan gapni anglasa, ko'nglidagi andisha sarosima yo'qolib ketgan bo'ladi. Afsus, huduqib nima qilarini bilmay qolgan uydagi bir oila kishilar yog'ochda qetib turardi. Ular asta-asta o'ziga kelganda, go'yo bu ishning qurboni shudek. Uningdan andisha qilayotgandek. Hammasining ko'zi buvayga tikildi. Buvay undimidi. Hech kimga, hatto İbrahimga qaramasdan, eg'ir, horg'in qadamlarini yo'tkab hujrasiga qarab mangdi. Mo'maymu uning keynidan mangdi. Mo'mayning ko'zlarida ansizlik, titrab turgan putlari simiz badini orala ko'tarib turgandek edi. Samiya burilib İbrahimga tikildi. Uning ko'zlarida g'azab chaqnaydi. U İbrahimga kelishtirib bir qacha silib, ondan yoqasidan tutqancha uydan chiqarib yetadiganlik alpozda edi. U ching desab, hujrasiga kirib ishni gup qilib yopdi. Navol beshini ko'tarib İbrahimga qaradi. Uning ko'zlaridan ich og'irtish, kechirim so'rash alomatlari chiqib turardi. U hadis uchun, bir navra akisi uchun, İbrahim tutmoqchi bo'lgan hukumat, har xil qiyinchiliklarni tug'dirib uni qiynayotgan Misr uchun uningdan kechirim so'rayotganda qiladi. U gap qilishga tamshilib lavlarini midirlatdi-yu, nima deyishni bilolmay to'xtab qoldi. Naval İbrahimning tatirib ketgan chiroyini, titrayotgan qapoqlarini ko'rib, o'ylab qo'ygan gaplarini unutib qoldi. U gapning o'rniga kulimsirash bilan İbrahimga ilhom berib, uning dilxasligini yeniklatmoqchi bo'ldi. Ammo buni qalmashtira olmay, beshni sanglatdi-da, İbrahimdan ayrılg'isi kelmagandek, uning yordam so'rashini kutayotgandek, ko'zlariga g'ilita yosh oldi va asta minib hadisning orqasidan hujrasiga kirib ketdi. Koridorda İbrahim bilan Muhitli qoldi. İbrahim gap qilmoqchi bo'lib edi, Muhit boshqa yoqqa qarab olib, odati bo'yicha ko'zoynagini bisib qo'yib, hujrasiga qarab mangdi. Uning bug'doy o'ng chiroyi tutilgan edi. İbrahim uningga vaqirvatgil tas qoldi. U bundaq jimjitlikqa, bundaq qo'rqinchoqlikqa chiday olmadi. Ular hozir tutib miyit chiqarayotgani yo'q-ku. Saqchimi kelgan ish yo'q. Abdulhamdi uni ko'rib qolgandan keyin hammaylan o'ltirib qanday qilish kerakligini maslahatlashsa, ayni chog'da u yo'ldoshlari bilan yig'in ichib, maxfiy o'ltirish planini tuzib chiqqanga o'xshash kengashib bir chorani tepib chiqsa bo'lmaydimi? Vaziyat odamning ko'ngliga boqmaydi. Qo'rqib o'ltiradigan, pushaymon qiladigan andishiga vaqt yo'q. O'ylash kerak. Qalni obdan ishiltib o'ylash kerak. Hozirgi ahvolni mulohiza qilib birər tədbir tepish lozim. İbrahim bu oilaliklarning sukut qilishidan o'ziga unsiz holda bir talab qo'yilayotganligini sezdi. Demak, ular uni bu uydan darhol chiqib ketgin. Biz sen tepib bergan avorchilikdan ozod bo'layli, deyotdi.
Mana bu buvayning, momayning, bütün oiladagilarning, hatto Navalning talabi. U bu oiladan ketidi. Bu oiladan darhol ketidi. Tapanchasini ilib ketidi. İbrahim Muhitning orqasini hujraga kirib ketib xiyolga patdi. Türmeden qaçqandan buyon pat-pat paydo bo'lgan qo'rqinchini yangdi. İxtiyorsiz o'z-o'ziga men chiqib ketsam, bu oiladagilarni qutuldirib bexatar qilamdiman, deb savol qo'yib uningga javob izladi. O'zi chiqib ketgandan keyin bularning taqdirining qandoq bo'lganligini tasavvur qildi. Nurg'un gumonlardan xoli bo'lolmadi. Bu gumonlardan xalos bo'lib, bir fikrga kelish uchun qattiq boshqa turdi. Xuddi matematika masalalarini ishlaganga o'xshash, o'zi savol qo'yib, o'zi javob berdi. Biz Abdulhamdini saqchiga ma'lum qildi deb mu faraz qilayli. Shundaqda u meni hozirlab berib ma'lum qilarmi? Balki Abdulhamdi saqchilarning tag'isini tutib ketishni xolamas. Mayli u har qancha razil, pastkash bo'lgan taqdirdimi, tag'isi bilan bir navra ini sing'illarini saqchiga tutib bermas. Uning ustiga Samiyani olaman deb yurgan odam turuqliq, Samiyaning oldida uncha razillik qilmas. Balkim u mening chiqishim saqlayotgandi. Ehtimol chiqsamla orqamga tushishi, ondan in'om elish uchun mening qayerda ishganligimni saqchiga ma'lum qilishi mumkin. Saqchilar uni so'roq qilsa, u bardoshlik berolmaydi. Bundaq nokas yoshlarning irodasi ojiz bo'ldi. Kishilar undaqlarning osh ko'zligidan foydalanib, ularga nihoyat o'ng'ayla ta'sir ko'rsatalaydi. Saqchilar uning og'zidan hamma ishni, mening bu uyda yushirganligimni bilib olaydi. Ondan ular buvay bilan o'g'ilni tutib ketdi. Qarg'anda Abdulhamdini maqsadiga yetkazmaslik uchun bu uydan chiqmasam, uningga saqchiga ma'lum qilish fursatini bermasam bo'lg'idek. Men bu oiladagilar bilan billa bo'lsam, bu yerdan chiqib ketmasam, bular xavfdan qutulib qolgudek. Bu xiyoldan İbrahim yeniklashdi. Uydan chiqib ketmas bo'ldi. Boradigan boshqa uymi yo'q edi. U xiyolini uydagilarga aytib, ularni shu fikrga keltirmoqchi bo'ldi. Biroq bu fikr ularning qalasidan o'tarmi? İbrahim burilib Muhitga qaradi. İmkon bor, tamkinlik bilan. Meningcha, bir navr akang meni ko'rib qoldimi? dedi. Meningcha ko'rdi, dedi Muhit kitob varaqlab o'tirib. İbrahim do'stidagi jiddiychilikni yo'q qilish uchun kulimsirgan holda, "Seningcha, u meni ma'lum qilib qo'yarmi?" dedi. "Rostini aytsam bilmayman", deb javob berdi Muhit betoqat bo'lib. "Seningcha, u ashundaq nomardlik qilib saqchiga ma'lum qilarmi?" deb so'radi İbrahim do'stining diqqatini kitobdan ayirish uchun ovozini sal ko'tarib. Muhit beshini ko'tardi. İxtiyorsiz terikkan holda javob berdi. "Uning nomardligini demayli qo'ying. U munofiq nashchigudu. O'tir maktabda 3 yil sinfda qolgan. Keyin bir shirkatda ishga kirib oldi. Uning qanday turmush kechiradiganligini, qayerdan pul topadiganligini hech kim bilmaydi." İbrahim muloyimlik bilan: "Anglashimcha, u Samiyani olaman deb yuriymish-ku", dedi. Muhit ahonatga uchirgandek, ochiq aralash hayronlik bilan İbrahimga qarab qo'ydi. İbrahim shu an kechirim so'ragandek tushundirdi. "Naval shundoq deydi." Muhit gap qilmay kitobga qaradi va bir pasdan keyin: "U bultur Samiyaga taklif qo'ygan, ammo uni hech qaysimiz yoqtirmaymiz", dedi. Ondan beshini ko'tarib, bu suhbatni oxirlashtirg'usi kelgandek ochiq orada so'zlab ketdi. "İbrahim, gapim quloq siling. To'g'ri, Abdulhamdi mening bir navra akam, ammo uningdan hech qaysimiz xotirjam emas. Uningga hech kim ishonmaydi. Chunki uning eski, binumuz odam ishkanligini hammamiz bilamiz." İbrahim do'stini ayab o'tirmayla so'radi. "Seningcha hozir biz qanday qilsak bo'ldi?" Muhit birla amal bor. "Uni senmi bilasan", deganik İbrahimga ma'nli qarab qo'yib. "Gapning rostini aytsam o'zingiz biling", dedi. "Seningcha men bu uydan hozirla chiqib ketsam bo'larmi?"
dedi İbrahim oylanğan halda. Undaqda näge barsiz? dedi Muhit birden-bir hal qılğuç amal muşidek boş avaz bilen. Mən qayerge barsam bulaverdi. Amma sizlarga iş tepib bermisamli bolatdi-go. Muhit gap qilmadi. Siningcha Abdulhamdi 5000 funt sterlingni deb o'z tag'isini bir navra ini singillari satarmı? dedi İbrahim yana. U 20 riyal üçünmü bizni sediyotudu, dedi Muhit zarda bilan. Meningcha undaq emas, dedi İbrahim ishonchli talaffuz bilan. Muhit beshini ko'tardi. İbrahim nima uchun bir navra akamni oqlaydigandu deb hayron bo'ldi. Nima ish qunda deysiz? İbrahim xuddi bo'lg'isi ishlar o'ziga nihoyat aniqdek so'zlashga boshladi. Abdulhamdidek odamlar doim o'zlarini aqlli hisoblashidi. U qilmishini sizlardan yushirib qilish uchun faqat menila sotadi. Hargiz sizlarni ma'lum qilmaydi. Menila ma'lum qiladi. Sizni qandoq qiladi? deb so'radi Muhit İbrahimning maqsadini tushunmay. Biz Abdulhamdining meni ko'rib qolganligini bildik. U hozir mening uydan chiqishimni saqlab turibdi. Men chiqsamla u orqamga tushidi. Mening nega bordiganligimni bilib oldi-da, saqchilarga men hozir ko'chada İbrahimni ko'rib qoldim va nadaligini bilib oldim deb meni ma'lum qildi. Ammo hargiz sizlarni chatmaydi. Muhit xuddi xiyoliga keltirib baxmagan bir ishni bilgandek beshini sangiltib uyg'otdi. İbrahim gapini davomlashtirdi. Agar mening gapimga ishonmasang, ko'chaga chiqib boq. Bog'lashimanki, uni ko'chaning do'qmishida uchirtsan. Muhit bir ishinib, bir ishonmay so'radi. Agar siz bu uydan chiqmasangiz, Abdulhamdi qandoq qiladi? İbrahim Muhitning fikri chechilib ketishini andisha qilib. U meni cho'qim chiqidi deb saqlab turdi. Agar men bugun chiqmasam, u atagacha saqlaydi, dedi. Bu gapingiz o'rinliq. Undaqda siz bu yerda turaversangiz, Abdulhamdi bizni ma'lum qilolmaydi ekan-da, dedi Muhit o'yg'otgan holda. Men o'zimnila ko'z tutayotganim yo'q. Sizlarning g'aminglarni qilyapman. Agar Abdulhamdi meni ma'lum qilsa, sochlar yipini yengisigacha surishti qilib, oxirida mening sizlarning uyda yushirganligimni bilmay qo'ymaydi, dedi İbrahim. Qo'rqqandan Muhitning yuzidagi go'shlar tortishib ketdi. Amsa qandoq qilamiz? Men hozir soqchilardala emas, Abdulhamdidinmi o'zimni chatga ilishim kerak. Men uydan chiqqanda u ko'rmasligi, orqam kirib olmasligi kerak, dedi İbrahim ma'nalik bilan. Muhit qo'shimisini turib cho'nqur o'yga patdi. Birozdan keyin ilingan holda. Siz bugun kech ketmang, bir necha kun turib turayli. Abdulhamdi saqlab zerikkanda bir nima deyishayli, dedi. İbrahim kulib qo'ydi. U maqsadiga yetgan edi. Oxir jiddiy talaffuzda. Men ata cho'qim ketmasam bo'lmaydi. Muhimi, sen ata maktabda Fahmi Abdulazizni uchratsang, uningga biz kelishgan so'zni degin. Sen kelib yarim soatdan keyin men chiqib ketay, dedi. Muhit shundoq bo'lsidi, deb o'ylab xushal bo'ldi. Siningcha dadam meni bugun kecha qo'ndirarmi, dedi İbrahim. Yaxshisi, hozir chatiqimiz bo'lmasin. U sizni qo'g'latmaydi. Zuhurliq yeydigan chaqda men uning ko'nglini tindirib qo'yay, dedi Muhit ishonch bilan. Shundoq qilib bu qatimliq roman o'qishimiz mushaygacha bo'ldi. Kelar qatim ko'rishaylik. Xayr xo'sh, Allohga omonat.